بسم الله الرحمن الرحیم همه گه سلام علیکم محله گم کنالی خوش کیف سلام سلام عباس بیک از لب گنده جان دیگه جهان بازار ده میبل لقطار ده یعنی میبل نس پلیگان تو لقطار ده اوزم زکم از این چرالی بازار نه این آل اشلر قلب یوره دیگان عبدالله کم اشتایلر ده همست خدا خواهد از سلرگه کنگل یا قدیگان ینگلی لر بار خدا خواهد از نخلر یم صفت هم انشاءالله مدل لر یم یخده اولا ویدیو رو باشتر شما بیده لک باس بویلا قلا قوات لیلا به سلر جان حرکت لبس منزل ایتگن دی جهان بازار دن بومسم ابزارمز باش لره گرسه Usta, yaxshi misiz? Assalomu alaykum. Sog'lar yaxshimi? Qachon yaxshimi? Kechirasiz. Obzorimizni boshlayversak, bir chekkadan spanlikdan boshlaymizmi? Xo'p. Spanligimizni razmeridan boshlaymiz. Xo'p. Razmerimiz ikkita tumbichkasi 50 cm'dan, spanlikni o'zi 180. Ko'p bilan tumbichkasidan 280 joyga tushadi. Tushadi, aha. Tumbasi ajraydi. Alohida bo'ladi. Ha, sig'masa tumbasi ajraydi. Uzunligi matrasi 220 uzuni, bu yog'iga 170 bo'ladi matrasimiz. Bu sofa qismi qo'shilgani bilan 255 bo'ladi uzunligi. 255. Ha, bulari ochiladi. Mobodo uyga sig'masa bu ajraydi. Aslida 225 qoladi, ha. Tushunarli. Hop. Taglari ochiladigan mexanizm. Tagi mexanizmli. Mexanizmlari ham 120 kilodan ko'taradi yukni. Aha. 120 kilodan 240 kilo bemalol ko'taradi. 240 kilo ko'taradi bemalol. Xudo xolasa, PVC keronka bo'lgan, ichida. Pollari ham laminatdan bo'lgan matraslari ikki taraflama garantiyali matras. Necha yil garantiya? Matras. Garantiyasi 3 yil, 22 qator matras. 22 qator. Turjinasi 22 qator bo'ladi. Shunday o'ta chiroyli narsa, xudo xolasa. Xudo xolasa yaxshi matras qo'yilgan. Aha. Bosh taraflari? Bosh taraflari ham materiallari xudo xolasa yaxshi materiallar, yog'li oynalarda qilingan, chekalari farset bo'lgan. Aha. Stresslar tortib qo'yganmiz. Hop. Chang lampalari ham? Lampalari ham. Xudo xolasa 3 xil yonadi. 3 xil. Ha, o'ziga moslavsa bo'laveradi. Vakuumli mexanizmlar bo'lgan. O'zi tortib oladimi? O'zi tortib oladi. Diodlari. Oyoqlarini ham. Oyoqlari ham yaxshi turetski oyoqlar qo'yilgan. Ha. Turkiyaning oyoqlari. Nushkalar Turkiyada ishlab chiqarilgan. Materiallarchi? Materiallari ham turetski materiallar. Ha. Xo'sh, go'zal narsa, mana ko'rib ko'rasizlar. Keyin eng asosiysi bu yerda mana diodmi? Pastki qavatida ham bor. Aylanasiga mana ko'rinib turibdi o'zi. Yo'qni ko'rinib turadi. Misol kechki paytda mana bunaqa lampani yoqish shart emasda. Shuni o'zini yoqsanglar yonaveradi. Xonani chiroyli ko'zni ortmaydigan darajada yoritib bera oladi. Hozir o'chiramiz. Bu tarafi bor. Ha, o'chirsa ham bo'ladi. Shunaqa. Mash holatida bo'ladi. Ha. Mash holatida bo'ladi. Xo'p, tushunarli. Bitta go'zal narsa mana ko'rib turganlaringizdek, bu taraf ham xuddi shu o'ngimcha qilib ishlangan. Mana tepasi sekretni. Vakuumli mexanizmda. Pastda bitta tortmasi bor. O'ngcha. Ajraveradi dedingiz-a buni? Ha, bu ajraveradi. Mabodo sig'may qolgan bo'lsa, ajraveradi. Xo'p, endi trimoga kelsak, trimo. Trimosi razmeri 140 ga, 185 balandligi. Xo'p. Tepalarida bunda ham sekreti bor. Sekretlari bormi? Ha. Ichlarigacha PVC keramka bo'lgan. Mayda detallargacha. Ha, mayda detallarigacha. Tushunarli. O'rtasida bitta tortmasi bor. Vakuum. Kichakasida polka. Xo'p. Polka qilingan. Bu ham vakuumli mexanizmdan. Bunisi sig'may qolsa, ichiga chiqib qo'ysa. Tumbasi bor. Joyiga egallamaydi. Aha. Shunaqa. Bu yer diodlari bor ekan, oynani aylanasiga ham diod ko'rib turganingizda nima o'zi bilinib turibdi-ku, qo'lim tushib chatmas. Bu ham yonib o'chadi diodlari. Diodlari yonib o'chadi. Ha, yondanmi? Ha, yonmoshida. O'ng chatri bor. Ha, o'p, mana. O'chadi, o'ta go'zal narsa ekan. Xo'p, endi shkafga kelsak. Xo'p, umuman materiali nimadan? Rossiyskiy laminat. Rossiyskiy laminat. Ha, PVC keramka bo'lgan, stanoyda bosilgan va chekalari. Bo'lsa, stanoyda bosilgan, o'ziga mos bo'lib. Tushunarli. Nechiga necha? Hop, shkafimiz razmeri 240 ga, balandligi 225 joyga tushadi. Ichlari jenskiy muskoy ajratilgan. Kupeli ekan. Roliklari? Roliklari yaxshi, turetskiy rolik. Do'xolasi. Tushunarli. Bu taraf kalta kiyimga polka i tortma. Tortmalari ham vakuumli. Oq sariq qilib kombinatsiya bo'lgan ekan-da, chiroy chiqargan ham, bu ha, bu taraf jenskiy tomon uzun kiyimga polka i dazmollangan
narsalarga, ro'mol, shim, shimlarga ham ko'radi, ha? Shunaqa dazmollangan narsalarga asosan. Aha, bitta go'zal narsa. Bitta katta ko'zgusi bor. Seli odam ko'rinaveradi mana. Ko'rinaveradi. Turganingizdek, oyoqqacha dash. Bitta go'zal narsa. Mollar ham qo'l kesmaydi-ku. Ha, chekalari farset bo'lgan, gul chizilgan oynani ustiga. Bu ham chiroyli qilib turadi. Chuqurligi necha buni? Xo'p. Chuqurligi 60 cm. Kiyim ilsa, xudo xolasa tepa olmaydi yelkasi. Katta-katta nimalar ham, tepalari yo'dvi, oniki ham yo'dvi, ispan ham. Yo'dvi chekalari farset bo'lgan. Yo'dvi, misol, yo'dvi ishlansa, ponni yo'dvi ishlanadi. Ha. Baget bo'lsa, baget qilinadi. Baget bo'lsa, ponni baget bo'ladi. Zerklarli oyna bo'lsa, ponni zerklarli bo'ladi. Ha, tushunarli. Bir xil qilish kerak-ku. Ha. Xo'p, shunaqa bo'ladi. Bunimiz narxi qanaqa bo'lyapti? Xo'p, narxi 12.5 million so'm. Xudo xolasa chiroyli qilib dastavka qilib beramiz. Xo'p, dast kami bo'ladimi? Kamini xudo xolasa qilib beramiz. Dastavkasi Andijon shahar ichida ustanovkasi ham bor, bepul. Ha, bepul bo'ladi, xudo xolasa. Tushunarli. Andijon shahar ichida. Xo'p, endi qarang, misol boshqa viloyatlarga deylik, dastavka. Xo'p, boshqa viloyatlarga dastavka qilib beramiz. Xudo xolasa Isuzulardan chiqarib yuboryapmiz, chiroyli qilib yuklab. Yo'l kirasini shofer bilan gaplashadi. O'zlari gaplashadimi? Klient gaplashadi. Klient, aha. Klient. Xo'p, tushunarli. Endi qarang, hozir misol rangi mos kelsa, misol masalan, oq sariq mos keldi, yoqdi deylik. Chiqib ketaveradi, misol. Agar rangi nima bo'lmasdan, deylik, boshqa rangdagi yoki kattaroq yoki kichikroq ishlansa, necha kunda tayyor bo'ladi? Xo'p, 1 hafta 10 kun. Uzoq 10 kun, ha? Uzoq 10 kun. Uzoq 10 kun. Tayyor bo'ladi inshaalloh. Aha. Tushunarli. Bitta go'zal narsalar ishlab, baholab nasib qilsa. Endi bu tarafga o'tamiz. Mana har doim ko'ryapti hozir. Bu ham mexanizmli ekan. Bu ham mexanizmli. Shuni bu oq sarig'i bo'lsa, bu qora sarig'i. Mexanizmlari hamma narsa. Vashiyagina o'rishyapti. Atachintami bu ham? Atachinta shunaqa. Yangi chiqqan. Nima derdi mashina? Bu narsa ham derdi, ha? Atachintani o'zimidi nomi? Nomi shunaqa. Vashiy zo'raga. Yondan ko'rsanglar dod deboradi. Ichlari? Ichlari bir xil. A, narigi bilan nusxa bo'ladi. Nusxa tamom. Chiralari ichidan uchib yonaveradi. Narigining ham shunaqami? Ha, shunaqa. Yonida cho'radi. Aha. Ichi ham hamma narsasi bor, razmerlarigacha. Shu farqi rangida. Rangida xolos. Ha, rangida xolos. Fasoni lekin bir xil. Bir xil. Mexanizmlari, ishlanishi, hamma narsasi bir xil. Faqat lampasida farqi bo'lar ekan keyin. Ha, lampasida. U lampasini ham qaysi lampa yoqsa, shundan qilib beraveramiz. Ha, bo'laradi-ku. Ha. Almashtirib beraveramiz. Xo'p, qarang, ko'pchilikda misol qora rangi boshqa narxda, oq rangi boshqa narxda bo'ladi-ku. Sizlarda qanaqa misol? Narxi bir xil. Bir xil bo'ladi-a? Shu farqi bizda sensorli ishlarimiz bor-ku, buni ham abzor davomida ko'rsatamiz. Shu sensor bo'lmasa, narxi bir xil. Standart bir xil bo'ladi. Ha, lustralilar narxi bir xil. 12.5 milliondan chiqyapti. 12.5 million so'mdan chiqyapti. Xo'p, tushunarli. Endi bu yerda ham ishimiz bormi? Bu yerda. Bu yerdagi ishimizni ham ko'rsatsak. Hozir aytgan sensorlik ishimiz shu. Bu sensorlik-a? Ha. A, sensordan boshlaydi-da, misol qolgan joyini keyin sensor soat ko'rsatadi. Ha. Gradus i chislo ko'rsatadi. Chislo soat gradus sering. Ha. O'chib yonaveradi. A, yonib uchun. Mabodo nuri balandlik qilsa, pasayadi nuri. Pasayib. Va, o'ziga moslab bo'laveradi. Buni ham shu sekretlari bor. Aha. Tepasida. Go'zal narsa bo'libdi. Mana olsa endi oynali ekan, ha, narigi. Bu oynali, ha, zerkalar oynali bu. Aha. Bu oppoq fasonimiz. Oq och maloshni. Maloshni tortadi materialimiz. Razmerlarichi? Xo'p, razmerlari bir xil. Bir xil, ha? Shkafi 240 ga 225, 140 ga 185 trimosi. Yo'g'i spanimiz 280, uzunligi 255. Razmerlari, mexanizmlari mana. Ichilarigacha bir xil. Pastlar ishlatilgan. Pastlari xidev. Shkaf orqasi ham xidev, ha? Odaliginaqa. Buqa nimadan qo'yilmagan? Panel. Ha, shunaqa. Tushunarli. Ishlanmagan. Ichiga bir xil. Yengil kiyimlar, kichik kiyimlar, bemalol naski, pastki, kichiklar ko'p bo'lsa bo'laveradigan holatda. Shunaqa. Bunimiz qarang endi, narigidan farq qiladi-da narxida. Ha, 1 million farq qiladi. Bu 13.5 million so'm. 13.5 million so'm. Sensorligi hisobiga 1 million so'm farq qiladi. Tushunarli. Agar avval ko'rdim sizlarda-da. Mana o'si ham sensor bo'lsa-chi. Xo'p, buni ko'rdim-da. Sensor bo'lsa, ha. Bunda bossam aytaman. Bu sensor bo'lsa $50 farq qiladi. Demak, u yo'q bu yo'q 1 million 700 ming atrofida, ha. Misol, sensor qo'shilsa 1 million 700 ming so'm farq qiladi. U ham, bu ham sensor bo'lsa, bu tarafi ham sensor-da? Ha, bu tarafi ham sensor.
Bu tarafida sohati chisos ko'rsatmay faqat nimasi bor xolos. Agar shunaqa qo'ysachi? Unda 400 ming so'm razisa qiladi. Ha, demak 2 million bo'lsa, poli sensor bo'ladi. Sensor bo'ladi shunaqa. Tushunali. Hammasi sohat, gradus, chisos ko'rsatadigan bo'ladi. Tushunali. Azizlar, mana misol sensor xohlaganlarga, buni ham mana diodlari bor past qavatda. Shkafni o'zida, trimoda, old qavatda misol polnisi nimalari bor, diodlari. Qulayliklari o'ta udobno. Narigi tarafdan yana o'char ekan bu ham. Qopalari ham xudef. Yonim yoqib o'chinchi o'ni, murakami. Tushunali. Oddiy, sodda, lekin o'ta qulay, nimacha bo'la, sifatli ish. Xo'p. Shunda 2 million bo'lsa 10 o'pchi qancha tushadi? Polni sensor bo'lsa? Xo'p, polni sensor bo'lsa 14.5 million. 14.5 million tushadi. Polni sensor bo'lsa 14.5 million. Tushunarli. Endi xohlaganlarga-da, xohlamaganlarga misol lampalik 12.5 milliondan bor. Misol hisobim bunday desa, imkon qadar hamyon yoningizdan misol pulingizga qarab qilib berish oradi. O'zi aslida eng arzon ishlar nech pul? Faqat shunaqa deb o'ylashmasin-da misol. Xo'p, eng arzon ish hozir ishxonadan chiqayotgani 7.5 million. 7.5 million so'mdan boshlanadi. Boshlanadi. Bor nimalardan? Sefdan chiqargan. Keyin ketaveradi shundan. Ketaveradi shunaqa. Tushunarli. Qimmat ishlar ham bor. Atak olib borib, uylarni o'lchab, uylarga dizayn qilib ham yasab berilaveradi. Akalar manchimcha ishlarni ko'rganman. Misol 30-35 millionli ishini yaqinda ham obzor qilganmiz. Kanalimizga kirib obuna bo'lib qo'yishinglar mumkin. Ko'rishinglar ham mumkin shu videolarimizni. Agar so'rasanglar, ichkaridan tashlab berishim ham mumkin. Atak joylarga moslab o'ta udobni qilib, o'ta chiroyli narsa, o'zingizlarga yoqtirgan narsalarni ham qilib beraveradi. Mana o'zimiz ham bormi? Ha, bu karishni ham bor. Karishnevi ham yangilik materiallarda bo'lgan, ana shu attachmentli karishnevisi. A, o'qani. Karishnevisi ham ajoyib bo'lar ekan bu. Kimgadir bu, kimgadir qora, kimgadir oq. Karishnevi ham uyga kirsa, xudo xolasa abo'ylarga tushib, yomon bo'ladi. Zo'r tushadi. Buni ham kluchatori mana shu. Ichida hamma yo'q bir xil tortmalari, vakuumli. Bu tarafi uzun kiyimga. O'tta go'zal. Xohlasa. Buning ham lampali ekan. Ha, bu ham lampali. Xo'p. O'tta go'zal narsalar. Hamma bir xil. Yoni bu cho'radi. Buni ham narxi 12.5. Shunaqa. Buni ham narxi 12.5. Ular ham bir xil. Ha. Trimolar. Ha, tepa ikki qo'llab tortib ochiladi. Endi shu uzunligini hisobiga-da. Bu ham vakuumda. Ha, bu ham vakuum. Xo'p, 12.5. Endi qarang, nariga misol 12 qora bilan mana olaman degan komplekt qilib olaman deganlarga ham bor. Ha, bor. Bu yangilik troyka, mehmonxonaniki. Xo'xolasa bo'lgan. Ha, high-tech troyka. High-tech troyka, vaqshi. Yangilik, xo'xolasa bozor. Komplekt bo'lsa bo'laveradi, tushunarli. Ha, bemalol. Tushunarli. Bu nechi bunimiz? Xo'p, bu eng tor yerga 3 metrga tushadi. 3-5 ga tushadi. 3-5 ga. Yopishib turgan holat. Yopishib turgan holatida. Yo'g'a 3.5 metr, 4 metr joyi keng, orasini ochib qo'ysa chiroyli turadi. Idishda yonboshdan ham ko'rinadi. Tushunarli. Yonboshdan oynalarimiz ham ochiladi. Ha, ha, yonlari ochiladi. Tepadan pastgacha ochiladi, ko'rinaveradi. Bu ham mexanizmlari yaxshi qo'yilgan. Nochkalari, qoshlari turetskiy bagetlar. Bagetlar bilan qopmi, chekalari ham bagetlar. Narxi qancha buni? Xo'p, narxi 6.5 million. 6.5 million so'mga kami bo'ladimi? Ozmos kami bor. Kamini endi so'raymiz-da. Obunachilarimiz bemalol so'rarasizlar. Pastki nomlar aloqa chiqinglar. Videoni tepa qismida Telegram kanallari bor, yozib qoldiramiz, xudo xolasa. Endi masalan 7 milliondan boshlab ketaveradi, qimmatlab. Har xil narxlardagi spanning antlar bor. Aziz sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Sizlar bilan Abbosbek. Xayr, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar.